Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun ish va aralashmaga oid masalalar qarab o'tamiz. Ishni birinchi ishchining yolg'iz o'zi 18 kunda. Birinchi ishchi 18 kunda. Ikkinchi ishchi 36 kunda. Ikkinchi ishchi 36 kunda. Agar ular birgalikda ishlasa, birinchi ishchi, ikkinchi ishchi vaqt davomida birgalikda ishlasa, nechi kunda tugatadi degan. Birinchi ishchini topsak, 1 taqsim 18. Ikkinchi ishchini topsak, 1 taqsim 36, o'rniga qo'yadigan bo'lsak, 1 taqsim 18, 1 taqsim 36, ta 1. Bunga 2 tadan, bunga 1 tadan, 3 taqsim 36 bu maxraj. 12. 12 kunda tugatar ekan. Birinchi ishchi ishni 08 soatda, ikkinchisi 24 soatda tugatadi. Ikkala ishchi birgalikda ishlasa, ishni necha minutda tugatadi? Birinchi ishchi 08, ikkinchi ishchi 24, birgalikda ishlasa necha minutda tugatadi? Bu yerda birinchi ishchi 1 taqsim 08, 5 ga ko'paytirsak 5 taqsim 4 bo'ladi bu. Ikkinchi ishchi 1 taqsim 24, 5 ga ko'paytirsak 5 taqsim 12 bo'ladi bu. Nolni qo'yamiz mana bu yerga yana. 5 taqsim 4, 5 taqsim 12, t barobar 1. Bunga 3 tadan, bunga 1 tadan 20 taqsim 12 ko'paytiruv t barobar 1. T teng bo'ladi 12 taqsim 20. Necha minutda tugatadi degan savolga endi 60 ga ko'paytirib 3 qoladi 36 minut deymiz. Usta ishni 30 kunda tugata oladi. Usta ishni 30 kunda tugata oladi. Agar usta 18 kun ishlasa, ishning qanday qismi tugallanmay qoladi? Demak, ustani topsak, 1 taqsim 30 bo'ladi. Ustani o'rniga 1 taqsim 30 qo'ysak, 18. 3 ga 6 ga qisqartirsak, 3 taqsim 5. 3 taqsim 5 qismi bajarilar ekan, ya'ni bu 60% bo'ladi, 40% bajarilmaydi. Ya'ni 2 taqsim 5 qismi tugallanmay qoladi shu. Birinchi quvur hozir 12 soatda. 12 soatda. Ikkinchi quvur esa 18 soatda to'ldiradi. Agar ikkala quvur bir paytda ochib qo'yilsa, 3 soatda hovuzning qancha qismi to'ldiradi? Birinchi quvur va ikkinchi quvur birgalikda ochilyapti-da, 3 soat ishlayapti. Bu yerda birinchi quvur 1 taqsim 12 ga tengligi, ikkinchi quvur 1 taqsim 18 ga tengligi kelib chiqadi. 1 taqsim 12 ga 1 taqsim 18 ni qo'shamiz. 36 bo'ladi. Bunga 3 tadan, bunga 2 tadan, 3 ga 2 ni qo'shsak 5. 5 taqsim 36, 3 ko'paytirsak 5 taqsim 12 qismi to'ladi. To'lmagan qismi 7 taqsim 12 bo'ladi. Mana to'lmagan qismi. 5 ta usta kuniga 6 soatdan ishlab, ma'lum ishni 8 kunda bajardi. 5 ta usta 6 soatdan ishlab, 8 kunda bajardi. Xuddi shunday ishni 12 ta usta 5 soatdan ishlab necha kunda bajaradi? Demak, 5 ta usta 6 soatda ishlab 8 kunda tugatdi. Demak, jami ishlagan soati 8 ga 6 bu 48 bo'lsa, 5 ta usta 48 soat ishlagan shu ish tugatish uchun. Xuddi shu ishni usta 12 ta usta 5 soatdan ishlasa necha kunda tugaydi? Bu yerda ustani topib kelsak, bitta ustani kuchini topib kelsak, ishlash quvvatini topib kelsak bo'ladi mana. Hop, 12 ni o'rniga qo'yamiz. 12 10 o'rnida 1 taqsim 48 ko'paytirilgan 5 t barobar 1. 5 la qisqaradi, buni ham qisqartirsak 4 qoladi, t teng bo'ladi 4 ga. 4 kunni tugatar ekan. Oltinchi savol. Ishni 16 kishi 6 kunda tugata oladi. 16 ta kishi 6 kunda ish tugata oladi. Shu ishni 4 kunda tugatish uchun ya'ni nechta ishchi kerak? X ishchi kerak bo'ladi.
Demek 16 kişi, bir kişinin kuvveti 1.96 iken x 1.96 kupaytırı 4 barabar 1 olsa 24 de olsa şu atılgan gap bolar iken. Birinci ve ikinci işçi işini 18 saatte. Birinci ve ikinci işçi 18 saatte. İkinci ve üçüncü işçi 12 saatte. Uçala işçi birinci, ikinci, üçüncü, 9 saatte bacaradı. O halde ikinci işçinin yalnız uzu bu işi ne saatte bacarladı? İkinci işçinin yalnız uzu ne saatte bacarladı? Tanı tabi diyelim. Hoş. Verden. Birinci, ikincinin yığındısı bir tahsil 18. Birinci, ikinci, üçüncünün yığındısı bir tahsil 12. Birinci, ikinci, üçüncünün yığındısı ise bir tahsil 9. Bunga bunu koşup, bunu ayırsak bo'ladi. Şunda bir ketadi. Üç ketadi. İyi qoladi. Bir tahsil 38 qo'shilgan bir tahsil 12 ayrilgan bir tahsil 9 bo'ladi. Umumiy maxraj 36 bersak 2, 3, 4 bir tahsil 36 bo'ladi. Yani 36 kunda. 36 soatdan o'qa. Bir ishni birinchi ishchi 10 soatda. 10 soatda. İkinci işçi. İkinci işçi 15 saatte. Üçüncü işçi 30 saatte beceradı. Üçel işçi 3 saat işlesem. Birinci, ikinci, üçüncü işçi. 3 saat işlegenden sonra üçüncü işçi gitip kaldı. Kalgan işini demek birinci ve ikinci işçi devam ettiradı. Ne saatte beceradı dedi. Haberde birinci işçinin topsak 1 taksım 10. 1 taksım 15, ikinci işçi 1 taksım 30, üçüncü işçi buladı. Onu ne koyalım? 1 taksım 10, 1 taksım 15, 1 taksım 30, plus 1 taksım 10, 1 taksım 15, ise beraber 1. Umumiy mahraj 60 bo'lsa bunga 6tadan, 4tadan, 2tadan. 12, 1 taksım 5 buladı. Demek ki 3 taksım 5. Havuzumuz. Bunga 3, 2, 5 taksım 30. 1 taksım 6t. Şimdi 1 taksım 6t beraber 2 taksım 5. T tek bo'ladi. 12 taksım 5. Yok ki 2, 4. Usta va shogird. Bir soatda birgalikda 60 ta detal tayyorlaydi. Usta va shogird. Bir soatda 60 ta detal tayyorlaydi. Demek ikkalasi birgalikda har bir minutda bittadan detal tayyorlar ekan. Bunda usta 2 soatda qancha detal tayyorlasa? Usta 2 soatda qancha detal tayyorlasa? Shogird 3 soatda o'shancha detal tayyorlaydi. Shogird 3 soatda o'shancha detal tayyorlaydi. Shogirdning o'zi 5 soatda nechta shogirdning o'zi 5 soatda nechta detal tayyorlaydi deb savol berilyapti. Endi bu yerda hozir ustani tezligi agar soatga qarab olganda demak 2 soatda qilish kerak bo'lgan ishni shogirdi 3 soatda qilar ekan. Ustasi 2 soatda qilganda shogird 3 soatda bajarar ekan. Shunga ko'ra ustani tezligi 3x. Shogirdning tezligi 2x ekan. 3x ga 2x ko'paytirsak 6, 2x ga 3x ko'paytirsak ham 6 bo'ladi, tenglik ta'minlanadi. Demak, mana bu yerda hozir 3x qo'shilgan 2x 1 soatda 60 ta tayyorlagan bo'lsa 5x. X teng bo'ladi 12 ta. Ya'ni usta 12 ta
2 soatda 36 ta ishlar ekan, 36 ta detal tayyorlar ekan. Shogird esa 24 ta detal. Endi 5 soatda shogird nechta detal tayyorlaydi degan, soatiga 24 ta bo'lsa, 5 24 ko'paytirib 120 ta detal tayyorlaydi deymiz. Bu yerda endi sizda nima savol bo'lishi mumkin? 3x bilan 2x tayyorlashga nisbatan savol bo'lishi mumkin. Bu yerda chalg'itadigan joyi shu vaqt, kamroq vaqt ketadi degani tezroq ishlaydi degani. Ya'ni mehnat unumdorligi bilan vaqt ikkalasi bir-biriga teskari bog'langan. Mana shuni inobatga olib biz 3x va 2x vaqtdan kelib chiqib joylashtirib chiqyapmiz. Xo'sh, keyingi savolimiz 10-chi savol. Birinchi ishchining yolg'iz o'zi ishni 11 kunda. Birinchi ishchi 11 kunda. Ikkinchi yolg'iz o'zi 17 kunda. Agar ishning 3dan birini birinchi ishchi 3dan birini qolganini qancha qoldi endi? 2 taqsim 3 qoldi. Bajarsa necha kunda bajariladi? Bu T1 bo'lsin. Bu T2 bo'lsin. T1 plus T2 so'ralgan bizdan. Xo'p, T1'ni topsak. T1 avvalo 1 ni topamiz mana bu yerdan. B bu yerda 1 taqsim 11'ligi, bu yerda i 1 taqsim 17'ligi kelib chiqyapti. Shunda mana bu yerga 1 olib kelib qo'yib, T1'ni ham topsak bo'ladi. T1 teng bo'ladi 1 taqsim 3. 11 taqsim 3 bo'lar ekan. T2 teng bo'ladi 2 taqsim 3. 34 taqsim 3 bo'lar ekan. Birgalikda ikkalasini yig'indisi 11 taqsim 3. 34 taqsim 3, 45, 15. Mis va kumushdan iborat qotishmaning 60% misdan. 60% misdan. Bu holda 40% kumushdan bo'ladi. Mis va kumush. Agar qotishmada 18 kilogram kumush, 18 kilogram kumush bo'lsa, qotishma massasini toping. Demak, 18 kilogrammi 40% bo'lsa, 100 foizi qancha deb savol berilyapti. Yigirmaga qisqartirib yuborsak bo'lar ekan. Mana yigirmaga qisqartirsak 2 taqsim 5 bo'ladi. Shunda 90 barobar 2x, x barobar 45. Birinchi ishchi ishning 1 taqsim 4 qismini bajardi. Ikkinchi ishchi esa qolgan ishning 2 taqsim 5 qismini bajardi. Birinchi ishchi 1 taqsim 4 qismini. Ikkinchi ishchi qolganini, ya'ni 4 taqsim 5 3 taqsim 4 qolganini, o'shani 2 taqsim 5 qismini bajardi, deyapti. 3 taqsim 10. Uchinchi ishchi yakuniga yetkazgan bo'lsa, demak, bu hozir 25%, bu 30% bo'lsa 75%. Mana bu 25%. Bu 30%. 55 bo'lsa bu 45%. Ya'ni 45 taqsim 100 yoki 9 taqsim 20. Uchinchi ishchi bajargan ishning birinchi ishchi bajargan ishga nisbatan toping. 9 taqsim 20'ni 1 taqsim 4'ga bo'l. 9 taqsim 5. Tarkibida 20% mis bo'lgan 20% mis. Qotishmaga 6 kilogram qo'rg'oshin qo'shildi. Mis bo'lgan 10 kilogram qotishmaga, 10 kilogram qotishma bo'lsa, 10 kilogrammi 20%ini topishimiz kerak. 10 kilogram 20%i 20 taqsim 100, 1, 1, 1, 1, 2. 2 kilogram mis bor ekan. 8 kilogram mis emas. Yangi qotishma necha foizini mis tashkil qiladi?
Demak, 2 kilogrammiz. 6 kilogramm yana qo'shildi. Demak, bizda 14 16 kilogramm umumiy og'irlik bo'ldi. 16 kilogramm. Shuni 100% ko'paytiramiz. 8 12,5%. 100 litr 30% tuz aralashmaga necha kilogramm tuz qo'shilib? Tuz qo'shilsa 100 litrlik. O'tsoyzi tuzli aralashmaga necha kilogramm tuz qo'shilsa yangi aralashmaga tuzning miqdori 44% bo'ladi deb. Yaxshi, endi 100 litrni 30% tuzli eritma bo'lsa 70% tuz emasda endi shunda. Xo'p, 100 30 taqsim 100 30. 30 litr tuz bo'lsa 70 litri tuz emas. Yangi aralashmaga qancha tuz miqdori qo'shilsa 70 yangi aralashmaga qancha tuz miqdori qo'shilsa 44% bo'ladi debdi. Demak, tuzni miqdori 44% bo'lar ekan. Shunda bu 56% bo'ladi. Bu 70 bo'ladi, bu o'zgarmaydi. Bu yerga 30 ga qanchadir qo'shiladi x. 70 taqsim jami massasi 100 plus x bo'ldi. Tuz va suvda miqdori. Xo'p, shunda 100 plus x ko'paytirilgan 100 teng bo'lish kerak 56 ga. 56% berish kerak. Bu bilan bu qisqarsa 8 qoladi bu yerda. Bu yerda 10 qolsa 70 bitta 8 qoladi. Buni ham qisqartirsak 125 qoladi. Demak x 25 ga teng bo'lishi kerak. Mis va qo'rg'oshin qotishmasida mis qo'rg'oshindan 3 kilogram ko'p. Mis ko'p ekan 3 kilogram. Agar qo'rg'oshin x bo'lsa, mis x plus 3 ekan. Agar qotishma massasi 10 kilogram bo'lsa, 2x barobar 7, x barobar 35. 3/2. X 3/2 ekan, demak 3/2 bo'lsa, bu o'z-o'zidan 6/2 bo'ladi. Necha foizi qo'rg'oshindan iborat? Qo'rg'oshimiz 3/2 ekan. Shuni endi jami og'irligi 10 kilogram edi. Shuni 100 ga ko'paytirsak 35% kelib chiqadi. Xullas 10 ni 33/2 necha foiz degan savol. Xo'sh. Davom etamiz. Yog'liligi 6% va 2% bo'lgan 2 xil sut aralashtirib yog'liligi 3:2. X 6%, Y 2%, Z 3:2% bo'lgan 100 litr sut hosil qilindi. Demak, x m plus n 100 litr. Bunda 6 lik sutdan necha litr olingan? Ya'ni m ni top degan. Formulamiz mx n y taqsim m plus x m plus n barobar z. Xo'p, m bizda 6. Ha, m yo'q, topyapmiz shuni. Xo'sh, x 6, y n 2y m plus n 100 barobar 3:2. Xo'p. 6m 2n barobar 320. M plus n 100 ga tengligini esdan chiqarmasligimiz kerak. 2 bo'lib olsak 3m plus n barobar 160. M plus n 100. Ayirib yuborsak 2m barobar 60. M 80 ga teng. Bo'ladi 160 ko'zim ko'rinyaptimi? 30 ga teng. Va 80 bo'lsa belgilardim 80 ni. 100% belgilardim. Xo'p, 600 gram 40% eritmaning 30% to'kib yuborildi. 600 gram 40% eritma.
30 to'kil, 30 foiz bo'lsa 600 grammdan 30 ketadi endi. To'kilgani qancha bo'ladi? 600 ni 30 foizdan topamiz. 600 30 taqsim 100 6 180. 180 gram bilan xayrlashdik. Xo'sh, yaxshi. Va uning o'rniga toza suv quyildi. Demak 180 gram toza suv quyildi hozir. Ya'ni 600 ga aylandi suv. Abratna. Toza suv. Yangi eritmani konsentratsiyasini aniqlang. Endi nima bo'ldi? Endi konsentratsiyasi qochdi albatta. 180 ketgan bo'lsa bizda 600 dan 180 ayirib tashlasak 420 gram bor edi. 420 gram tarkibida qancha suvmi nima bu? Naqa suv, tuz deylik. 420 gram tarkibida qancha tuz bor edi? 40% deydi, 40%ni topamiz. Biz 18 gram tuz bor edi. Biz 18 gram endi 600 ni necha foizni tashkil qiladi deb savol berilyapti. 30 foizni to'kib yuborilgandan keyin. Bu bilan bu ketsa, bu bilan bu ketadi. 168 taqsim 6. Ikkitadan 28 ekan. 28. Deb javob. Oltin va kumushdan iborat 24 kilogram qotishmaning 40% kumushdan iborat. Yarmidan sal kamroq ekani 40% kumush bo'lsa 60% oltin bo'ladi. Xo'sh, demak oltin og'irligi 24 ni 60%. 24 60 taqsim 100. 14 14 14. U holda bu 9-6. Endi kumushning ulushini 30% ga pasaytirish uchun qotishmaga necha kilogram oltin qo'shish kerak debdi. 30% ga kamaytirish uchun degani endi mana 40 emas. 10 qolsin deganimi? 30 ayirib tashla deganimi? Hop, yaxshi 30 ayirsak quyidagicha ko'rinish bo'ladi. Qancha oltin qo'shish kerak, hozir topamiz-da. Kumush 9-6 bundan 9-6 kilogram bo'laveradi, faqat endi bu 10% bo'ladi. 30% ayirib tashlayapmiz shunda, 90% bo'ladi. 14 4 ga qanchadir oltin qo'shiladi. Agar 9.6 si 10% bo'lsa, hop. Jami og'irligichi 24 mi? 24 plus x 100% bo'lsa, x top degan savol bu. 96 barobar 24 plus x. X teng 72. Qancha qo'shish kerak? 72 qo'shish kerak. Kumushning ulushini 30% ga pasaytirish uchun necha kilogram oltin qo'shish kerak? 30% pasaytirsa 10% qoladi. 96 10% bo'lsa 96 96 ni 24 qilamiz. 72. Ha, 30% ga pasaytir, 30% ga pasaytir degani, do'stlar, men 30% ayir deb tushunibman. 30% ga pasaytir degani bu 40 ni 30 qilib qo'y degani ekan. Agar 30% gacha tushiring desa, hozir ishlaganda ishlaymiz. Ha, mayli. Demak, 96 ni 30% deymiz. Endi bu yerdan hisoblaymiz. Matnda xatolik ketib qoldi hozir. Xo'p, 10 ga qisqartirsak baribir 3 10 bo'ladi. Bu bilan buni qisqartirsak 3 2 bo'ladi. 10 ko'paytiramiz. 32 barobar 24 plus x. X 8 ga teng bo'lsa o'sha aytilgan gap bo'ladi. 8 kilogram yana qo'shilsa 30% bo'lib qoladi. Mhm. 600 gram, 600 kilogram yangi uzilgan meva tarkibida 85% suv bor. Katta miqdori suv bo'ladi, suv. Meva.
Hop, neçe? 685 foiz. Şuna 15 foizi. Muslağı, muslağı, hulas. 685 taksim 100. 2 tane ol gitti. 685 kupaytıramız. 280 plus 30. 510. 510 kilogram su var. 90 kilogram meyvesi var. Ma'lum vaqtdan keyin meva tarkibidagi suv 80% bo'lgan bo'lsa, 5% ketdi-da hozir, to'g'rimi? Suv 80% bo'libdi. Bu 20% bo'ladi-da. 90 kilogram o'zgarmaydi. Nech kilogram mevaning og'irligi? Endi mevaning og'irligi nech kilogram bo'lgan? 90 kilogrami 20% bo'lsa, 100% qancha? Bularni qisqarsa, 1,5 X 450. 150 kilogram. 150 kilogram ketdi. Da javob. Va eng oxirgi savolimiz 20-chi savol. A aralashma tarkibidagi tuzning foiz ulushi B aralashmadagi tuzning foiz ulushidan 2 marta kam. Demak, A aralashma tarkibidagi tuzning foiz ulushi B aralashmadagi tuzning foiz ulushidan 2 marta kam. Agar mana bu x bo'lsa, bu 2x deyiladi. Agar A aralashmada 2 litr, B aralashmada 3 litr olib aralashtirilsa, yangi aralashma hosil bo'ldi. Va uni tuz miqdori 24% ekan. Aralashmadagi tuzning foiz ulushi nechi foiz bo'lgan? Yaxshi. Xo'sh, demak, A aralashma foiz ulushi 2 litr olinyapti va bu 2x. B aralashmadan 3 litr olinyapti va x taqsim 2 plus 3 javob 24ga teng. Hisoblasak deb 7x barobar 24 ko'paytirilgan 5. Hop, A aralashmada 2 tak A aralashma tarkibidagi tuzning foiz ulushi B aralashmadagi tuzning foiz ulushidan 2 marta kam. Ha, uzr, adashilibdi. Mana bu yer x. Bunisi 2x ekan. Shunda bu x bo'lsa, bunisi 2x bo'ladi. Tepangi 8x bo'ladi. Xo'p, 8x x teng bo'ladi 15ga. A aralashmada tuzning foiz ulushini toping, 15ga teng, 15%ga. Bir javob. Shu bilan do'stlar, mavzumiz o'z xosiga yetdi. O'zingiz ehtiyot qiling, salomat bo'ling.